Devletimiz rahbari tomonidan respublikamizda misli ko'rilmagan ishlar amalga oshirilmoqda. Ayniqsa oxirgi 5 yillikda ham ijtimoiy ham siyosiy tomondan ancha rivojlanishlar bo'lmoqda. Davlatimiz rahbari eng muhim islohotlardan biri konstitutsiyaviy islohot bo'lib, undagi o'zgarish va qo'shimchalar xalq manfaatlari yo'lida xizmat qilishiga ishonamiz. O'z navbatida biz yoshlar ham konstitutsiyaviy islohotlarga befarq bo'lmasdan o'z fikr va mulohazalarimizni bildirmoqdamiz. Kitobxonlik buyuk kelajak kafolati. Shu bois azal-azaldan ma'rifat peshvolari, ahli donishlar barcha insoniyatni kitob o'qishga, undan ilm va odob sirlarini o'rganishga chorlab kelishgan. Kitob hayotni yaratuvchi murabbiydir. Barcha fuqarolarimiz kabi men ham bu muhim jarayonda diqqat bilan kuzatib kelmoqdaman. Shu bois konstitutsiyaga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish yo'lida kitob va kitobxonlikni rivojlantirish, kitobsiz taraqqiyotga erishib bo'lmasligi haqida konstitutsiyamizda alohida modda mustahkamlab qo'yilishini istar edim.